Ye, hormanglar. Gol to'xtadimi, akalar, bitta aytib qo'yinglar menga. E, tavba qildim, e, uraveradimi, e, uraveradimi, voy, uraveradimi, ha deb. E, bu Nyukasldagi bolalarda ayasi ham yoshligida bunaqa urmagan bo'lsa kerak. O'ta xo'rlab yubordi. Voy! Voy, yuz minglarni g'ajib yuboraymi, nima qilay, akalar, mana. Televizor o'chdi, lekin hozir aytyapti, Barsa hali ham uryapti ekan, akalar. Hali ham uryapti ekan, akalar. Nima bo'lyapti bu yerda? Nima bo'lyapti, akalar? Mana shunday futbolni X qilib turib, xokkey ham o'ynab yuboraveradi Barsa. Любой, xokkey, любой komandasi bilan bunday bunday o'ynab qo'yaveradi, akalar. Jon jigarlar, uxlanglar, bo'ldi. Uxlanglar, men o'zim borib yo papalyamni qo'yib beraymi? Nima qilay sizlarga, akalar? Yutqizmaymiz biz. Qanday tushuntiray? Я не вообще Barselona не не вообще, akalar. Nima ham deymiz endi? Mabodo Barselona haqida не то gap so'zlar bo'ladigan bo'lsa, любой kommentda не то gap so'z bo'ladigan bo'lsa, komment yozib o'tirmanglar. Mana telefon raqamlarimiz 99 kodi bilan, akalar, 363 62 73, o'rtoqlar. Qilaverasizlar, shu nomerda bo'ladi barselonachilar. Men ham также. Sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar. 7-2 ni olib qo'yinglar.